çarxpalagi aylanar miyo? Qisginaning ko'ngli menga boylanar miyo? Tegirmonning çarxpalagi aylanar miyo? Qisginaning ko'ngli menga boylanar miyo? Boylansa zorim bor, boylanmasa zorim yo'q. Kanat yazıp yangınımge şeylenir mi ya? Boylansa zarım var, boylanmasa zorum yok. Kanat yazıp yangınımge şeylenir mi ya? Tegirmonning çarxpalagi aylanır mi ya? Qisginaning ko'ngli menga boylanır mi ya? Soyidagi uzuk bo'laymi, mamuq bilaginga bilagi uzuk bo'laymi. Samarqandning soyidagi uzuk bo'laymi, mamuq bilaginga bilagi uzuk bo'laymi. Desang ham rozmayor, men senga maftun. Shamol bo'lib yonginga uchib yelaymi? Desang ham rozmayor, men senga maftun. Shamol bo'lib yonginga uchib yelaymi? Tegirmonning charxpalagi aylanar miyo? Qisginaning ko'ngli menga boylanar miyo? Yoshlaring miyo, ko'zlaringda yaltiragan surmalar miyo, kipritulam muncha-muncha yoshlaring miyo, ko'zlaringda yaltiragan surmalar miyo, tegirmonning charxpalagi aylanar miyo, qisginaning ko'ngli menga boylanar miyo. Tegirmonning charxpalagi aylanar miyo? Qisginaning ko'ngli menga boylanar miyo? Qisginaning ko'ngli menga boylanar miyo?